Va boboringga. Man mayli bu qishloqdan. Biza yangi qishloq quramiz. Hmm. Man mana yoqda miltiqlar joyini qilish kerak. Hmm. Miltiq yo'q, lekin ham Ular qishloqqa biz keluvdik boya. Yangi qishloqda ultra. Hey, oldingi qilgan zonamizni Boshqacha. birinchi neytrallik bo'lib o'chirib. Hmm. Xafa bo'lishlar yo'q, bolalar. Bitta obunachi "Portlatib deb yozdi. Ha, oldin biz boshqa qishloq portlatdik, endi chindan portlatdik. Video olmadik. Endi Robloxdan videolar chiqadi. Man qo'rqdim, so'rayotgan ekan. Bobur qani, Bobur qani? Hamma so'rayotgan ekan. Siz Tamam. vaqti nima qilganimni bilmoqchimisizlar? Boshidan aytib beraman. Bu biza zonaga kirdik. Zonani tanladik. Qishloq qilishimiz kerak. И katta bo'lmasa urab zombilardan qo'riqlash uchun yaxshigina qishloq qilish kerak. Bugun keluvdik zona olib, bilmay, biza bilmadik qishloq chiqishini. Joyimizni olib bordik, uy bering desak. Bizga Jim turing. Sen mensan chiroyli ekansan desa bo'ladimi? What the hell? No? Man cholligimni qaranglar. Chol bo'lsa ham, lekin yomon. Ayniqsa urishi yomon lekin. O'chirmasingda. Mana bu yoqda biza alohida bazamiz bo'lsin. Baq. Житель lar bilan yotmasin. Asalimizga tegsa житель lar yotmaymiz. Mana Bu yoqdan kattakon bir imperiya qurishimiz. Hali men pastni bitirmabman. Bitirib qo'ydim. Bo'ldi. Pastni bitirsam, Bu kinoteatr ham joy, majlis qilishga joy. Va man hozir mana pastni qilib tashlashim kerak. Uchayotgani tur mazza uchay. Yana qanday ketyapti? Endi kanikul bitdi. Mazza, ayniqsa menga video olishga mazza bo'lar. Ha? Eng mazza ishlardan biri kanikulga dam olish. Yozam keldi, lekin issiq bo'ldi. Tug'ilgan kunim kelyapti. Mana shu tug'ilgan kunigacha obunachisi 40 ta bo'lishi kerak. 40 ta obunachi bo'lishi. 5 ta obunachi yetishmayapti. Obuna bo'ling. 5 kishi obuna bo'lsa bo'ldi. Tug'ilgan kunimizgacha yetishimiz kerak. Robloxdan men 16 ta bo'laylik, 15 ta bir kishi obuna bo'lsin. Robloxdan men Bu kishi ham obunachi. 5 kishi. Qarada 5 kishi. Akkaunт blokka kirib ketsa, o'tib to'g'ri. Nima desanglar, suvchi O'ynayapmiz. Uni faqat suvni olamiz. Bu blokka kirish ham bu kimdan? Shuncha obunachi yana. Uni 15 ta. Menga yana 35 ta obunachi. Bu 10 Ozgincha qoldi. 16-iyungacha yig'inglar. Iltimos sizlardan. Desanglar, Iltimos. biz bitta obunachisiga uy beramiz. Iltimos, akajonlar. 1000 so'mdan, akajonlar. Iltimos sizlardan, akajonlar. Undan ko'ramiz. 5 ta obunachilar, akajonlar. Iltimos sizlardan. Ikkita obun 5 ikkita videomizga obuna bo'lib qo'ysanglar, Yeter. sizlarga bitta eng zo'r uylarimizni beramiz. Sizlar qiziqaman ya. Videolarni ko'rasizlar. Mayli, yak bosmadinglar. Obuna bo'linglar, iltimos. Obuna bo'lish soni 70 kishi yana. Obuna bo'lmasdan ko'rish soni. Mayli, Bobur. Mayli, unisi mayli. Tikan-ku. Pul bo'lsa ham mayli, tushunamiz. Tikan-ku. To'g'rimi? Tekin emasmi? Bilmadim. Bilmem. Yani majlisxonamiz tayyor. Kech ham bo'lyapti. Men bu tarafga qarasam kech bo'ladi. Qara. Bu Bu deyman a bugun. Mana qara. Bu tarafga qarang. Bak bu tarafdan. O'zinchini bo'lmasin. Tas tas. A, o'yla rinasini ko'tarmabman men. Men ham ko'tardi. Rinas ko'tarilgan u sanikini. Okey. Sanki rinas 100 ku. Uy, cholashcha. Buni ko'tardim. Bag'dan nima urding? Uyga undan bo'lmaydi. Majlisxonasi, ishxonam demoqchi edim. Ishxonasiga. Вот это пиворот. Пиворот? Biz tayyor bazamiz. Yani ishxonamni Mana bazamni taklif ko'rgan. Vau. Tez tez qurib, yotoqxona quring. Qo'ying. Vaqtcha ishxonamni qo'yamiz. Ishxona yotoq. Mana bizlarni uy bo'ladi mana qurayotgan uyimiz. Xo'p, Yani ishxonam ham kattagina. Bittaga aytaymi? Buni birinchi qavat sanki bo'lsin. Nima? Yo, ikkinchi qavat yotoqxona. Ikkinchi qavatga qaratamni balkanam bu. Qani buni eshigini? Men Mana bunga taqib tashladi stollarni. Ikkita man ustolimni bezatib beray. Ustol. Uxlayman. To'ray, ana o'tirib uxlasang ana bo'ladi-ku. Yopilmayman kunisi. Yopilib video obunachilar o'rsataylik. Man yopilib uxlayman, oqib beraman. Laqini telefon, buni telefon kelsa videolar oladi bu. Bobur qarang, Bobur. Bechora uyda ketadi. Bundoqqa deraza bechoralarni. Xizmat. Mana mana qilsam bo'ladi. Bo'lar, bo'lar. Bobur gaplarni kulgim kelyapti. Tak. Mana. Tak tak. Mana. Yeb qo'ymaydi. Uchinchi qoldi. 5 kishi obuna bo'lsa bo'ladi. Atida 5 dona kishi. 30 kishi ham demayapti. 100 mingta ham jemayamiz a. Mazza. Qayerda? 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 Gap. Ish, 45 ta obunachi bor. Mana shu yil biza 16-iyungacha 40 ta bo'lar. 35 tagina obunachi. 5 kishi, 5 kishi. 5 kishi mana shu ko'rayotgan videoga obuna bo'linglar. Iltimos. O'rtog'imni skuter olib beray ayasi shuni video. Skuter emas, elektrosamokat. Tishkang. Sardor dedi. Alisan Sardor. Anidan devor tortib qo'yay nima deyam. Ba'zi chotki bo'ldi. Mana odam balkoncha ham qilib qo'ydim. Ha, men ishxonamni yopib, mansaqni yopib qo'yay. Mansaq turib o'tirmasin. Mana qara, mana odam nima qilibdi. Bo'ldi. Mana tayyor, men mana odam qara. Kechga ko'rishga zo'r narsa qildim. Barno. Yo, tepasini yopmaysan. Barno, Barno. Chala ovozing chaqagina. Ism aytyapman-ku. Bobur ism Kim ukasiga hali tug'ilayotgan bo'lsa ism kerak bo'lsa, tug'ilayotgan. Ha, mana Boburdan so'raylar, ayta. Barno bor. Qizi. Bor. Yaxshi yetdi. Mana mana. Mana biz setka, baq biza ba'zi qishloqqa yashamaymiz. Suvsizlikdan o'lamizku. Suv yo'qki. Anaqa ariq ham bor. Ariqni man Ariqni maksimal darajada kuchaytirish kerak. Man tortib kelaman ariqda. Man ketdim ishga kirishay. Tortib kelavering. Keyin sonra hamma uyda beton bilan yopamiz. Hammasini. Bular kuchayib ketadi. Mani ariq bor. Biza qishloq qo'riqchilari bo'lamiz. Man rais, man nima bo'laman? Mer bo'lasiz, rais bo'lasiz. Bo'ldi, tamom. Menga yordam berishmaydi. Man o'zim yo'q ikkita. Один один limi? Past oshxona, tepasi yotoqxona, ikki komnata. Boboga qiziq mani ukamiz yashaylik desam, yo'q deydi. Videodan oldin yo'q yashamaymiz deydi. Mana yoqdan yotoqxona qildim. Xohlasangiz mana yoqqa yashasangiz bo'ladi. Pastdan yopib bering. Biza bechora uyga turibmiz, o'ynamas. O'ynab, telefonchani kayfini qilib. Video Bobur aytib qoldi. Video o'zi qiziq menga. Video olaylik deyman, olmaydi. Yak bosh obuna bo'lmasa man nima qilay video chiqarib? Agar obuna bo'lmasanglar, mana shunday videolar kam chiqar. Robloxdan zo'r o'yin topolmayman. Nos bor o'tasi. Nos bor deydi. Yoshim bor. Kattakon g'ishtdan uy quryapman. Mana qishloqlarcha olib qo'ydim. Endi bizani ariqda eshitdim suv ichmay. Keyin bezataveraman a. Birinchi maklataveraman. Qishloq qurishimiz kerak. Qishloqlar oladimi bizani Mana suvimizni? noto'g'ri tushunma. Man seni qoldirmasdan yo'lga ketdim. Mana qopqog'i. Alo. Yedi. Mehmon edi. Mana yedim. Bitta puturroq yedim. Qani? Uyimga ko'char. Behruz mana noto'g'ri tushunmaysiz. Uzr. O'zi xolajonib ketdim. Qara, mana noto'g'ri tushunmaysizda. To'g'ri. O'zi. Uzr. Behruz aytyapti. O'zi xolajonib ketdim. Nima o'ynaylik? Behruz. Yomon ketdi. Kustom kulib o'ynaylik. Ki tortamiz kustom kulib. Ha, o'ptislarman Behruzchiman bobochi bo'la. Nimaga mana shu ikkinchi qismi uchun biza tez orada 40 ta obunachi bo'lishimiz kerak. 40 ta obunachi bo'lsak ikkinchi qismi chiqar. Mana kustom kulib. Mana shumidi? Ha. Nima o'ynayapsizlar? Mana buni. Kustom kulib o'ynayapman, kustom kulib. Menimcha YouTube.